Kecha kuni mol bozoriga chiqsam bitta ola mol turibdi vaqtiyor ekan. U zoologiya kabinetidan o'g'irlab chiqqan ekan. Shu u sinovchi ozuvchi ekan u. Shu mol qanchalik ozishni iloji shuncha ozdirgan ekan-da. Hali mol ko'sh qaytarishgan ham yaramas ekan. Usti bor deb qo'yapti. Usti bor deb qo'yapti uni egasi. U qoni bormi o'zi buni? Bor bu nima bu desam mol dedi. Molni sifatidan chiqib ketganda, yoki 5 litr suv bor. Buni qoni yo'q dedim. Maramaydi dedim. Marashga yoki quvvatimiz. Bu molingiz dedim, oyog'ini devorga tirib, shu yarim marta marab olar ekan. Yo, o'tir. Marashini sut berishini ko'ring. Bu mol yotsa tuyaladi. Yo, talpalda ko'tarib qo'yish kerak. Bittasi oldi uni shu 1300 so'mga mi? Uyga olib borgan ekan, darvoza onasidan tomda yashab ko'rinib turgan ekan-da. Shotidan chiqib ketayotganmish haligi mol. Ya, ya debdi uyga olib kirib. Keyin hali ikki mahal teritib boshqa qilib boqqan-da. Hali mol odamni ko'ziga qaray olmas, uyalgan. Biz shu yemishlarga yarasha xizmat qilyapmanmi-kin? Haligi mol-da. Hali hali odam har kuni og'riga bo'lsa, shunday qilib quloqqa qilib olaveramiz-da. Nimaga buna qilaveramiz? Uyalayotgan ekan. Uni so'ramasa, uni paqirni olib kelib tayyor qilib qo'yarkan. Kuragini tashab, paqirni oyog'im bilan bunday surib qo'yar. Yaxshi bo'ldi degan ekan. Agar o'sha mol ikki mahal kunjiraversa, uyutib ham beradi. Bu molam 50 kilami bo'lib qolgan ekan-da, u qolgan bola qo'ltiqlab chiqib ketdi-da uni. U yura olmaydi. Buni eng achinarlisi yonida bolasi ham bor. Bolasi ham bor. Uni o'sha nasi ozdir, Samarqandda ozdirib kelgan bo'lsa kerak uni, hali ozadigan joyi bor-u. Uyinda uni ozdirolmaysa, rahming kelib ketadi. Molam qarayqilib qaray, o'zini hali stopga raqib yumib ochi bunday qilish uchun ham quvvat kerak, shart yumib ochish uchun ham. Bitta boyavoy molni oldiga qo'yib qo'yibdi, nimaga buni oldiga qo'ydingiz, katta molni oldi desam, uka indamak suyanib turibdi. Indamang dedi, suyanib turibdi. Nima ekanmi? Ha, u sinovchi ozuvchi ekan. Demak mashinalarga ham kecha qolgan nomerlar qabul qilinmadimi keyin? Bu safar ham menga ketaman shekilli. Yo'q, u mol unaqa yuradiganlar mol bo'lmaydi. Unaqalar novvoz ular, hali bizni zotda novvozlar odam bo'ladi. Shu 50 ga kirganda ham shoqi va matazaga bo'lib o'xshab, o'zi o'zgarmaydi. Nechta tishi bor? Aka tishib so'ramang dedi. Shunday olsa tomoqqacha tishi bor. Qanaqa tishi ketgan bo'ladi? Voy voy. Shu yerda biz sadapchi ham qotirib qo'ygan. Shoq mashincha. 500 kilo yem yedirsam qizillab ketadi, olib kelsangiz. Shuqlik zo'r. Semirmaydi. Bu eng yomoni mol tashiydigan hamma mashina nomerini ham. Ertaga bozorga olib boraman. Asrof nomeri necha ichsa tuyog'im bilan shunday devorga olib. Aravada yurmaydi, asrofni oldida ketadi. Karpetaga shunday tuyog'ini qo'yadi. Haydang aka shoh. Eng yomoni bozorda uni joyi ham bor. Boshqa novvoz turdi. Ratishga suv qani deydi. Bu litsenziyasi bor bu. Meniki bu. Lekin novvoz hech bo'lsa 2,5 million berib olib ketdi. Meni narxim shu. Chunki tug'ilgandan beri o'sha narxdaman. Juda sen shu. Eng yomoni hech kim molini ham qo'ymaydi. Shundan zot olmayin dedi. Oxirgi olgan odam otib tashlab qo'ydi. Zotim ko'payib ketmasin. Ha, u oxirgi olgan odam otib tashlab qo'ydi. Qo'shnimda bitta novvoz bo'kiryapti, yeb oldi. Shunday qarasan, shunday qaraydi, og'iz to'la tish. Shoq mashinchi bo'lib ketgan, og'il deyishiga ham yonboshlab kelyapti. Kallasini oldim, bir tomonini tiqib, keyin bag'ini tiqib. Shoq mincha-mincha. Qo'shniga o'zi chiqib saltaq mol toshib kelgan. Kilogrammini ham biladi. Chunki uni 3 marta borganda 1 martadan tarozi tortiladi-da bozorda. Tarozi ham chiqilmaydi desa, brat deydi, 300 kilo chiqaman, undan oshmayman. U novvozda bo'ladi ko'p. Masalan, dokumentimni ko'ring. Sog'im mol unaqa qilib bozor yurmaydi.
Әлі малы қаны оқ дейсі, тәксі көзіп бөгенге ұршы еді. Әлі, үсті барды бір екіне бағын. Тоқтатып